Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Бүгүн число 4 апрель 2025 жыл. Ноокат тоок базарындагы туугандар. Бирден лайкты басыңыздар, комментарийге жакшы ой пикир калтырып, достор менен бөлүшүп, буюрса. Бүгүнкү жума күнүңүздөр баарыңыздарга маарек болсун. Погода сонун болуп ачылган күн. Ушул биздин Байкеш каналга сөзсүз катталыңыздар. Сиздерге ар дайым пайдалуу, кызыктуу видеолорду чыгарып турабыз. Тоок базарда тооктун баалары кандай болду экен, туугандар? Индюк, өрдөк, дакан тооктордун бааларын буюрса билебиз. Сооданын өтө кызыган жерлерине. Өрдөк канча экен, өрдөктөр? Бериң, пайда болот да бул. Эркеги 2000. 2000? Эркеги 2000, ургачылары 600 сомдон, а? Жакшы. Бул жерде эмне бар экен? А, булар баягы эмелер экен да? Канчадан экен ошол? 170 деп. Канча? 170. 170 сомдон дейт. Булар баягы инкубаторлор да булар эми. Тууп атабы? Туат, а? Ичкериге. Шеф, канча экен индюк? 3,5. 3,5 миң. Канча экен жерсилер кимден? Xo'rozlar 1200 dan kam bor. 1200? Ha. Baykajidan kelsa 1000 dan. О. Молодец. Булар жерси да? Jersi, minovi xashaki. Канча болуп кашеки? 1000 so'mdan. 1000 сом, а? Жакшы. Адилер кимден экен, адилер? Buyoq. Шеф, канча? 750 dan. 750 сомдон. Тууп атабы? 750 сомдон. Хорозчу? Хороз дагы 750. Соодаңыздар берсин, а? Ben төртөөнү алдым. 3,5 миң болду. Төртөө 3,5 миң болдубу? 1 yaşar дейт. Төртөө Анан кийин Канча экен короз? Үйдө бирөө да бар экен, баяк болот. Канча дейсиз? 1200 сом. Мынабулчу индюктар? Ошону барып алсам, үйүнө барып. Канчадан кетти индюктар? Канча сурады? Сурай элекпи? Канча дедиңиз өзү сиз? 4000 деп атам. 4000, аха. Анан о Соодаңыздар берсин. Канча экен короз энемди? Канча короз? 1,5. 1,5 короз. Масекти? Досум, канча экен индюшка? Канча? 6000? 6000 кем болот. Мына кызыл тоотолдон тартуусу бар, сатылып кетсин. Корейский бройлер кимден, сизденби? Ооба. Канчадан булар? 1000 сомдон чогулган жер берем. Тууп атабы? Тууп атат, баардыгы тукум. Корейский бройлер булар тукум багытында, туугандар. Үйдө дагы барбы? Үйдөн бар, ооба, короздар бар. Мында номериңди айтып койбойсузбу? А, А, номериңизди. Сатылып кетсин дейт дагы, номер десең, номерин бербейт. Кече канча экен короздар? А, 3,5. 3,5 миң. Menga sotib beraman, olib ketaveraman. Сомдон жазыппы? 250 сомдон берем. Анан Канчадан деп атасыз? 8 миңге бересиз. Sen kimning? Davlat ukasi. Qanchadan ekan bular aka? Lotka bular jersizlarmi? Kengish akamdan katta qurolsan. Jersi deydi. Qanchadan ekan bular? Bular sen kaltak ele tuxum. Qanchadan? 2000 dan. Muzartamda astrolog qo'yib tashlabdi. Assalomu alaykum. Sizdan bilan? Qanchadan ekan do'stim? O'rdaklar tovuqdan. O'rdak, tovuq aralash. O'rdaklar 700 dan. 700 so'mdan. Tovuqlarchi? Tovuqlar 1200 so'm. Koreyskiy broyler. Tuvatavi? Tug'yapti hammasi. Ha, yaxshi. So'lang bersin, ha? Qanchadan ekan aka? 700 so'mdan. 700 so'mdan. Tuvatavi? Ha, ega. Che, qanchadan ekan xo'roz masaklar? Qanchadan masaklar? 800 so'mdan. Tuvatavi? Oyoqlar so'dag'ilar bu yerda. Qachon oldim tosma. Qachon oldim tosma. Osma odam yerda. Oğlum haber tashlaymi? Kimdan ekan bedana? 150 so'mdan bedana. 150 so'mdan deydi. Qanchadan ekan tovuqdir? Xo'roz. 1000 so'm. Masaklarchi? 1000 so'mdan. Tuvatavi? Yaxshi. Qanchadan ekan sizdanmi? Sizdan ekan qancha so'mdan bular? Bular 1000 so'mdan deyapti. Tuvatavi? Deyapti bular. Tuvata 1000 so'mdan. Ya qancha ekan bular? Qancha puli? Qancha? Xo'rozmi 2000. 2000. Qog'oz kimdan ekan? Shef, qog'oz qanchadan? 1800 dan deydi. Qog'oz? Qog'ozlar 2000 dan. La chaqchaqchi? 1,5 ming. Buna tuxum qo'y. Qog'ozni tuxumi? Shef, o'tganda birov chaldilar-da, shu qog'oz chiqsa nomerni olib qo'yish deb. Aytib nomeringizni. Ya bu sotilib bitsa menga zvonok qilib to'yg'oz bo'lsin. Yo'q, endi sotiladi, solib qo'yavering. 05 05 56 57 25. Bo'ldi. Kimdan ekan bedona? Meniki. Qancha bu? Qancha? 100 so'mdan. 100 so'mdan. Chaqchaq bedona bordig'i bir odamniki ekan. Nomerni olib qo'ydik. O'tganda birov so'radilar, olib berchi deb. Kimga ekan bu xo'roz? Kimlar ekan jersizlar? 2000. 2000 dan. Dakanlar жаққа өтөл, dakanlar жаққа. Шөжілер келіп тұр ғой, шөжілер. Шөжілер келіп қалып тұр ғой, шөжілер. Шөжілер келіп қалып тұр ғой, Оштан қонақтар келіп тұр, Оштан. Қандайсың? Денсаулығың жақсы ма? Шөжілер келіптір. Оштан келіп тұр бұлар, а? Қанша бұл жаңы шыққандар, е? 60 сом. 60 сомдан. Бұларшы? 280'den vardı, geç kaldı. 200 ta. Sattın mı? 280 sattım. Uyda var, 400 tane uyda. Nomer qo'y, nomer. Az nomerini aytasың azir. Tema, tema. Sho'jalarni tutib ketdi odamlar. Nomerini aytib qo'ygin. 73 men. 73 men 86 09 07. Boshda bo'ladi, ha? O'lim qopdimi? Qancha az keladi do'st? Bo'ldi hozir. Dakanlar kimdan ekan, dakanlar? Bizdan. Sen qanchadan puldari? Xo'roz 10 ming, брат. Qancha? To'xtar 3 mingdan. Xo'roz 10 ming. 10 ming? Bitta o'zilar? O'zilar. Bu ne degan xo'roz ya unda? Bu Vyetnam. Vyetnam? 10 ming. Серьезный aytdingizmi 10 ming deb? Серьезный aytdingizmi? Ha, серьезный. Vit ko'ryapsizmi? Vitqo нормальный, совсем bardlik. Masaklar qancha dedingiz? Qaray, 3 ming so'mdan. Tuvatavi? Xo'roz 10 ming. Shep, nomerini aytib qo'ying ham. Qiziqqanlarga yomon-da. Hozir nomer bilmayman hozir. Oxirida jardingiz-ku. Qancha bag'atasizlar? 3000 ikki. Yo'qmi? 3000 bag'atar berib aytadi. Jazza, yaxshimi? Telefon yaxshimi? Yaxshi bilasizmi? Qancha ekan xo'roz? 2000. 2000. Nav kimdan ekan nav? Biladingmi buni? Kimdan ekan xo'roz? Mendan. Qancha pullar? 1,5. 1,5 ming. Yaxshi, Xudo o'zlari bersin. Qancha ekan xo'roz? Ha. 4000. 4000 dedi xo'rozlar. Qancha xo'roz? Xo'roz 3000 so'm. 3000. Besplatni rast. Qancha pul shef? Besplatni bersam bo'laveradi. Pul qancha? 2000 kami. 2000 kami bor. Pul qancha ekan takandin? Qancha? 3? 3000 deydi. 3000 deydi. Yaxshi savdolar bersin-a. Bayağı 10 ming deganga tang qoldim biroq. Qancha ekan? 2000 so'm. Voy voy, bu yer bor joq narsa bor-ku bu yerda. Qaysi birini bahos so'raymiz ham? Bular qanchadan ekan bilmadingizlarmi? Qanchadan ekan? Oldingizlarmi? Oldik. Qancha oldi to'rtovi ham? To'rtovi bir tovi 1,550. 1,5 ming? 550. To'rtovi общий. Ha, unda qapazi bilan. Yo'q. O'z qapasi uydan olib kel. Ha, uydanmi? Yaxshi. Yevroda sava. Так, bu yerda qaysi birini so'rashish bilmay, o nomeri bor ekan tug'anlar. Nima ekan nomeri? Shunda qiziqqanda anda nomerga chalinglar tug'anlar. 551 43 05 55 ekan. Tug'anlar, bizni ушинтип videomizni жыйынтыктайбыз. Алла ыраазы болсун бардыңыздардан. Бирден лайкты басып, каналга катталып коюңуздар. Буюрса сиздерге пайдалуу, кызыктуу видеолор чыгарып турабыз.